Gorizia aeroportida portlovchi modda bor degan xabardan keyin 6 havo qatnovi to'xtatildi. Bu haqda havo maydoni rahbariyati xabar qildi. Bildiruv kelib tushgan vaqtda 300 dan ortiq yo'lovchi va xodimlar evakuatsiya qilinib, aeroport qurshoviga olingan. Shundan so'ng maxsus mutaxassislar tintuv olib borib, hech qanday portlovchi modda topishgan emas. Hozirda havo maydoni qayta o'z ishini davom ettirib, qatnovlar avvalgi tartibda yura boshladi. Yolg'on ma'lumot bo'yicha tekshiruv davom etmoqda. Pentagon Iroq hududida Islom davlati jangarilar guruhiga kimyoviy qurollarni tayyorlovchi guruh rahbari qo'lga olinganini ochiqladi. Ma'lumotga ko'ra, Abu Daud ismli terrorchi maxsus operatsiya vaqtida fevral oyida qo'lga olingan. Shu kungacha bu to'g'risida ma'lumot berilmagan. Pentagondan xabar qilinishicha, Abu Daudning bergan ma'lumoti yordamida jangarilar to'plangan joylar aniq ko'rsatilib, havo hujumlari yuborilgan. Hozirda terrorchi Iroqning kuch tizimlariga o'tkazib berildi. Falastinda Mars kompaniyasining shirinliklari yo'q qilindi. Mahalliy matbuot manbalarida xabar qilinishicha, 15 tonnaga yaqin Mars va Snicker shokoladlari kuydirildi. Unga o'lkaning iqtisod ministri va mazkur kompaniyaning vakillari ishtirok etdi. Eslatib o'tsak, bu vaqtgacha Marsning shokolad batonlarining biridan plastik bo'lak chiqib, jamoatchilik orasida muhokamaga sabab bo'lgan edi. Voqeadan keyin kompaniya sotuvga chiqargan shirinliklarni qaytarib, bu ish bo'yicha tekshiruvlar olib borishni va'da qilgan. Falastin hukumati esa o'lka hududidagi Mars kompaniyasining shirinliklarni yoqib yuborishni ma'qul ko'rdi.